Gentra so'ragan obunachilarimizga 2020 yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana. Variantiga ham berasmi? Variantiga ham gaplasam 1 oyga. 1 oygacha bo'lsa qisqa muddatga variantiga ham kelishsa bo'ladi. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2014 yil oxiri Gentra. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana. Birinchi 84 ming bo'lgan mana. Orqa o'yindan ko'rdingiz, tonirovka. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2020 yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana. Motorlarimiz mana aka, o'zining motorlari, metani zavodskiy metanmi hammasi? Hammasi zavodskiy ko'ring. Metanlari bor. Mana yon tarafidan ko'rinishi. Baloni o'zining radnoya. Pachka mana. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Salon eshik avshukalari. Polik chiqarib qolmadi, yangi holatda turibdi avtomashina. Xo'p, Euro variantdagisi ekan. Probegi qancha bo'lgan aka? 50 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Salonimizda tek boshqa qo'shimcha o'zgartirish yo'q, orqasini o'p. Shunga bo'lganmi? Yo'q. Eshik avshukalari orqada ham olib qolib chiqqanimiz yo'q, yangi holatda turibdi. Mana zavod, mana zapas balonlar qolib tushmagan, yangi holatda. Aka, narx qancha bo'lyapti uni? 130 million narx qo'shib kam bor. Variantiga ham berasmi? Bir oygacha bo'lsa qisqa muddatga variantiga ham kelishsa bo'ladi. Qayerdiki bu o'zi? Denovdan ekan, nomeringizni aytib qo'ying. 91 kodi bilan 511 8100. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Xo'p, motorlarimiz, o'zining motorlari. Xo'p, metanam ustunovka qilingan. Mana yon tarafidan ko'rinish avtomashinani. Xo'p, hozir salonni ko'rib o'tamiz. Xo'p, mana salon eshik avshukalari. Poliklar qo'yilgan, olchi hol qilinmagan barlari bor avtomashinada. Xo'p, probeg qancha bo'lgan ekan aka, ko'rib o'tsak bo'ladi. O'z emasmi? Qancha deysiz? 29,5. Transfer bosib o'tgan. Sizning ko'rsak. Orqa eshik avshukalari. Orqada ham poliklar bor, polni. Hol chiqol qolgan. Chiqolmi mana bu? Ustida. Yo'q. O'zini ka. Mana tomondan ko'rinishi hozir. Asini ko'ramiz. Mana metanlar sanoqqa qilingan. Deno mashina bozor. Ha. Ana zapas balonlar tushmagan ekan, o'g'li. Balon chizig'lari o'chmagan degani. Kraskasi toza ekan. Narx qancha bo'lyapti? 125 million narx qo'yishib, kelishtirib berishadi. Variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Yo'q, nashqa. Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdiki? Sho'rchi. Sho'rchi tumani avtomashinasi. Savdosi qolib bo'lganmi aka? Savdosi 114 bo'lgan. Berilmagan-a? Berilmagan. Tepasi bo'lsa kelishsa bo'ladi. 20 atrofi bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 99lik. 99 kodi bilan. 126. 126. 45. 45. 94. 94. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Motorlari o'zining motorlari, metan ustunovka qilingan avtomashinaga mana ko'rib turibmiz. Hop, balonlarni ko'rsak. Mana balon holatlari, balon ham yaxshi holatda turdi. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Salon eshik avshukalari mana. Poliklar qilingan, holchi hol qilmagan, barlari bor avtomashinada. Medicar pultlar o'rnatilgan avtomashinaga mana. Hop, probeg, kulcha o'zidami yo'q, kulcha o'zimi, egasini so'raymiz.
Hop. Tepa tom qismlarini qilib chiqishgan. Mana orqa eshigi ochiqlar, ha? Orqada ham poliklarni zo'r hozir chiqib qolinmagan. Qismni ochsak. Mana bu tomondan ko'rinishi. Mana metan. Modlar vaqtlarini hali tushmagan ekan. Mana yangi holat turibdi. Aka probega qancha bo'lgan ekan? 65 000 kilometr masofa bosib o'tdi. Kraskasi toza aka. Kraska toza. Narx qancha bo'lar? 110 million narx qo'ycha. Varianti? Variantiga qaraymiz, kelishamiz. Kelishsa bo'ladi. Ha, hisobiga to'g'ri kelsa, kelishsa olsa, kelishsa ham bo'ladi. Qayerda sotyapsiz? Aha. Endi dedingiz qancha ekan? Qanchalar bo'lsa, kelishsa bo'ladi. 105 bo'lsa, kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 99 kod bilan 423 51 01. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimiz 2014-yil oxiri Gentra. Hop, Euro metan. Shunaqa qilingan. Motor ovozlarini eshitib turamiz. Shunaqa. Kim yo'q ana. Mana shunaqa ko'rinishlar. 4 ta yangi balon. 20 yil qo'yilgan avtomobil. Mana balonlarni ko'rsatib o'tsak. Mana balon holatlari. 15 lik diska balon. Salonni olib biroz ko'rsangiz. Chiqarishlari. Qolpoli bor. Probeg qancha bo'lgan aka? Probeg aka 99 000. 99 000. Kilometr masofa ham bosib o'tgan. Orqasini ochsak, video registrator o'rnatilgan. Chiqarishlari orqada ham qolik chiqolimiz bor. Shunga ham bo'lganmi? Orqada mana metani. Orqa zaman zapas balonlari ham bor. Yaxshi holatda turibdi. Kraskasi qanaqa ekan aka? Kraskasi yo'q, toza kraskasi. Narxi qancha bo'lyapti aka? 91 million narx bo'yicha. Variantiga ham berasizmi, bormi? Variantga faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni aytib yuboring aka. 97 kod bilan 350 00 10 raqamlar. Denovda kerak? Denovdami? Denov o'zini avtomashina. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana. Birinchi pozitsiya Euro varianti. Hali benzinda yuribdi avtomashina mana. Ko'rsatib o'tamiz motorlarni. Gaz balloni qo'yilmagan, 4 ta yangi balon qo'yilgan avtomashinaga 15 lik diska balon tonirovkalari bilan orqada mana. Hop. Mana ko'rsak, polik holimiz bor, baqram bor. Probe qancha dedingiz aka? Probe qancha qislar? 84 000. Kilometr masofani bosib o'tgan. Orqasidan bir ochib yuborasizmi aka? 84 000 bo'lgan mana. Orqa o'yindan ham ko'rdingiz, tonirovka. Buniki orqada polik holimiz. Hozir. Shunqasi ham bormi? Polni ingiz shunki ham qilingan ekan. Hop, mana hali benzinda. Zapas balon joyida, zapas balon joyida. Mana ko'rish hammasi. Mana shumkalari mana ko'rib turibmiz. Hurmatli fuqarolar, yurtimizda koronavirus infeksiyasi aylanishi davom etmoqda. Biz xotirjamlikka berilib, o'z sog'lig'imizni saqlash naqadar muhimligi haqida o'ylamay qo'ydik. Kraskasi toza ekan. Karantin qoidalariga bepisandlik kuchaymoqda. Narx qancha bo'ladi? Natijada yurtdoshlarimiz orasida kasallikka chalinganlar varianti ham bormi? Boshdan qanchasini bersa bor? O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlar soni 86 ming kishidan oshgan bo'lib, ulardan 636 nafari boshdan qanchasini bersa variantga kelishsa bo'ladi. Oxirgi sutkada kasallanganlar soni kelishsa bo'ladi. 3 nafardan oshgan. Nomerlaringizni aytib qo'ying. Birinchi navbatda oddiy ehtiyot choralariga rioya etmaslik. 91 kod bilan. Ya'ni tibbiy niqobda foydalanmaslik. 573 masofani saqlamaslik oqibatida 95 09. Respublika
Mana Lacetti so'ragan obunachilaringizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Hop, 1.8 motorda. Motorlarimizni ko'rib turamiz. Hop, metani bor-a? Yo'qmi? Ha, propan ekan. Propan. Yozuvlar ustunqa qilingan. Ma'lumotlarimizni ko'rsak, hozir charchab qoldi. Olgandan keyin almashtirib olishadi. Hozir salonni ko'ramiz. Salon eshik afishkalari mana ekan. Xolik cholimiz bor, baram o'rnatilgan avtomashinaga. Hop, audio qo'shimcha bunaqa qilib qo'yilgan. Probek 2 kuruk yurgan deyshta avtomashinani 2 kuruk. Hop. Salonimizda etak boshqa o'zgartirish yo'q. Orqalarini ochib olamiz hozir. Mana orqa eshik afishkalari pardalar taqib qo'yilgan avtomashinaga. Hop, orqadanki ko'rinishlari polik chiqon hamma narsasi bor. Shumka bormi? Yo'q, shumka yo'q. Tomondan ko'rinish hozir orqasini ochib tursak. Mana propan. Tabletka propan. Kraskasi qanday ekan aka buni? Kapot bilan chap taraf krilloda bormi? Bo'ldi. Kapot bilan chap taraf krilloda bormi? Bo'ldi. Ha? Chap taraf. Qolgan toza avtomashina. Qayerdagi? Uzun tumanning avtomashinasi. Narxini qancha deysiz? 60. 60 million narx qo'yishyapti. Menerlar mana aka 94 kod bilan 209 51 56. Kamchiligi yo'q-a? Yo'q, kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q.